بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنة على البوسين كم باختيار عائلة تركم دقى صحبت لرمزنا دوام اترش امكاننا بيردا avvalgi suhbatlarimizda kelin kuyovlar er xotin bo'lib oilada yashashlari haqida u yerdagi har bir insonni erni ayolni mas'uliyat majburiyati borligi bir birlarida haq huquqlari borligi to'g'risida so'z yuritgan edik endi ana o'sha er xotin orasidagi oilaviy haq huquqlar to'g'risida batafsilroq so'zlab o'tishga harakat qilamiz avvalo oilada birga bo'lib qo'shilib jamlanib yashayotgan er xotinlarni mushtarak haq huquqlari bo'ladi mushtarak haq huquqlari deganimiz ana o'sha oilada e, ikki taraf barobar ega bo'lishga ruxsat berilgan haqlar ana shu haqlarni dastlabkisi er xotinlar oilada bir birlari bilan yaxshilik ila yashash haqqidir ya'ni oilaviy hayotda davrida jarayonida ayol eridan yaxshilik ko'rish haqqiga ega va shu barobarida er ham ayolidan yaxshilik ko'rish haqqiga egadir alloh subhanava taolo shuni iroda qilgan qur'oni karimda azubillahi minah shaytonir rajim bismillahi rohmanir rohim va ashiruhunna bil ma'ruf degan ya'ni ular bilan ma'ruf asosida yaxshilik asosida yashanglar degan ana shu e'tibordan kelib chiqib er ham xotin ham bir biriga faqat yaxshilik qilish niyatida bo'lishi kerak amalida bo'lishi kerak zotan oila qurishdan ko'zlangan bosh maqsadlardan biri ham bir birlariga yaxshilik qilib yaxshilik asosida yaxshilab yashab borishdir mana shu haqiqatni er ham xotin ham yaxshi tushunib yetishlari bir birlariga yomonlikni ravo ko'rmasliklari va faqatgina bir birlari bilan yaxshilik asosida yashashlari kerak mazkur mushtarak haq huquqlardan ikkinchisi er xotinlar bir birlaridan huzur halovat olish haqlariga egadir ya'ni yashash davomida huzurlik halovatlik yashash e, mana shu huzur halovatni er xotinidan qanchalik oladigan bo'lsa xotin ham eridan shunchalik olish ma'nolari o'z ifodasini aks ettiradi bunda ruhiy ma'naviy huzur halovat jismoniy shahvoniy huzur halovat hammasi ko'zda tutilgan ko'pincha odatda bunday gapirganda erkaklarni huzur halovati shahvoniy halovati to'g'risida so'z ketadi odat shunday bo'lib qolgan erkaklarga nisbatan bu ish bemalol gapirilaveradi lekin ayollarni hurmatidan ularning ehtishomidan ularni uyatchanligidan bu ma'nodagi gaplar demak satrlanib to'silib gapiradigan holatga keladi aslida esa dinimiz ta'limotlarida ham odob axloq ma'nosida ham ma'naviy ruhiy ma'nodagi huzur halovat ham jismoniy shahvoniy ma'nodagi huzur halovatda er xotinlarni bir birlarida teng haqlari bordir bu haqida rasuli akram alayhisalotu vassalom ko'pgina tushuntirishlarni berganlar sahobalar ham xuddi mana shu ma'nodagi demak gaplarni aytib yurganlar bu borada mashhur bir qissa keltiriladi e, buyuk sahobalardan salmon forsiy roziyallohu anhu o'zlarining do'stlari abu dardo roziyallohu anhuni uylariga ziyoratga borib turar ekanlar bir kuni ziyoratga borsalar abu dardoni xotinlari umud dardo roziyallohu anhoni o'zlariga qaramagan bir parishon holatda e, o'ziga oro bermagan bir holatda ko'rib hayron qolib sanga nima bo'ldi umuddardo deb so'rabdilar shunda umud dardo roziyallohu anho pardalik qilib birodaring abu dardoni dunyo bilan ishi yo'q debdilar salmon radhiyallohu anhu bu haqiqatni tushunib kutib turibdilar abu Darda kelib dasturxon yozib u kishini ovqat e, ovqatlanishga taklif qildilar. shunda de o'zingchi desa man ro'za tutganman debdi shunda de salmon radhiyallohu anhu allohga qasamki sen o'zing men bilan birga yemasang men ham taomingdan yemayman debdi kechasi yotib uxlashgan ekan bir vaqtida abu darda turib namoz o'qimoqchi bo'libdi yot uxla debdilar yana turmoqchi bo'lgan ekan yana vaqti kelganda keyin salmon roziyallohu anhu ham o'zlari ham turib birgalikda tungi namozni o'qib ibodat qilishibdilar keyin salmon roziyallohu anhu nasihat qilib birodarlari abu dardoga albatta senda robbingni ham haqqi bordir nafsingni ham haqqi bordir ahli ayolingni ham haqqi bordir har bir haq egasini haqqini ado etgin degan ekanlar ana shunda bu gapni borib e, abu darda roziyallohu anhu rasuli akram alayhisalotu vassalomga aytganlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam salmon to'g'ri aytibdi deganlar ana mana shu ma'nolarni yaxshi e, tushunib er xotinlar bir birlarida huzur halovat haqlari rohat farog'at haqlari borligi bu hamma tarafdan bo'lishi kerakligini unutmasliklari va shunga amal qilmasliklar qilishlari kerak er xotinlarning oila doirasidagi mushtarak haqlaridan biri qudachilik mahramligidir ya'niki nikoh bo'lib kelin kuyov shar'iy nuqtai nazardan er xotinga aylanganlaridan so'ng ularni birlashtirib turuvchi qudachilik aloqasi tufaylik mahramlar paydo bo'ladi demak kuyovni kuyovni erkak qarindoshlaridan bir qanchalari xususan otasi kelinga mahram bo'ladi oralarida bolalari bo'lsa boshqa nimadan bolalari ana nikoh harom bo'ladi va bunga o'xshagan bir qancha hukmlar joriy bo'ladi shuningdek shuningdek kelinni onasi yana boshqa ba'zi bir qarindoshlari emizishdan bo'lsin qudachilik asosida bo'lsin erga mahramga aylanib qoladi bu ikki tarafdan ya'ni kelinni ba'zi qarindoshlari kuyovga kuyovning ba'zi qarindoshlari kelinga mahram bo'lib qolishi bor mana shu mahramlik darajalarini ham o'rganib ana o'shalarga demak muomalani shariat bo'yicha qilib shariat man qilgan narsalarni qilmaslikka harakat qilish zarur bo'ladi nikoh tufayli er xotin bo'lish tufayli er xotinni ikkovlarini bir birlarida haqlari bo'lish masalalaridan biri merosxo'rlikdir ya'niki er xotindan meros olish haqqiga ega bo'ladi xotin erdan meros olish haqqiga ega bo'ladi har ikkovlarini bu haqlari qaysi holatda qanchalik bo'lishi shariatda ko'rsatib qo'yilgan va er xotinni mushtarak haqlaridan bo'lmish meros haqqini birov paymol qilishga hech haqqi yo'q ishlardan hisoblanadi shuningdek er xotin bo'lib ularni er xotinligidan oila qurib birga yashashligidan farzandlar tug'ilsa ikkovlariga ham nasab haqqi paydo bo'ladi tug'ilgan bolasini demak ota otalik nasab haqqiga ega bo'ladi ona onalik nasab haqqiga ega bo'ladi bu haq ham shar'iy haqlardan er xotinni orasidagi mushtarak sheriklik haqlardan hisoblanadi va bularni ham doim yaxshi bir eslab e, buni haqni poymor qilmaslik payidan bo'lish zarur bo'ladi ho'p ana endi o'sha oila qurib yashayotgan er xotinlarni bir birlaridagi mushtarak haqlaridan eng ahamiyatlilardan biri sirlarini fosh qilmaslik albatta er xotinlik hayoti shar'iy hayot er xotinni o'zlari orasida qolishi zarur bo'lgan sirlarni ham o'z ichiga oladi ana o'sha sirlarni ko'chaga chiqib fosh qilish katta gunoh bo'ladi er xotinini sirlarini fosh qilmaslik kerak xotin erining sirlarini fosh qilmaslik kerak balki o'zlarini oralaridagina qolishi kerak ana shu er xotinlik sirlarini fosh qilganlarni jazosi gunohi katta bo'lishi hadisi shariflarda zikr qilingan bu narsani ham hamma yaxshi bilishi kerak unutmasligi kerak doimo shunga amal qilib borishlari kerak nikohlanib bir oilada er xotin bo'lib yashayotgan shaxslarni mushtarak haqlaridan yana biri o'sha nikoh tufaylik har ikki tarafni ota onalari va qarindoshlarini hurmat qilish haqqi bo'ladi ana nikohlanib yashayotgandan keyin er xotinini ota onasi va qarindoshlarini o'zini ota onasi va qarindoshlaridek ko'rmog'i lozim bo'ladi kelin ham erining ota onasi va qarindoshlarini o'zining ota onasi va qarindoshlaridek ko'rmoq kerak bo'ladi ana qudachilik asosida bo'lingan bu qarindoshlikni hurmati erning zimmasiga ham xotinni zimmasiga ham bir xildek tushadi boshqa qarindoshlarni qanday hurmat ehtirom qilsalar qaynona qaynotalarni qaynog'a qaynsingillarni va boshqa kishilarni ham ana shunday hurmat qilish lozim lobut bo'ladi bu yana qaytarib aytamiz ikki tarafdan bir xil bo'ladi erga ham xotinga ham er agar ayolini otasi onasi bo'lmish qaynotasi qaynonasini hurmat qilgan bo'lsa ayolini hurmatidan qilgan bo'ladi o'sha ayolni tog'asi xolasi amakisi ammasi va shunga o'xshagan kishilarni amma xola tog'a deb amaki deb hurmat qilsa ayolining hurmatidan qilgan bo'ladi shuningdek ayol ham erini ota onasini qaynota qaynona qilib amaki tog'alari amma xolalarini hurmatini qilish erini hurmatini qilish yuzasidan bo'ladi mana bu mushtirak narsalar doim bizni esimizda turishi kerak kelin kuyovlar erkak ayollar o'zlarini demak haq huquqlarini yaxshiroq bilib mana shu mushtarak haqlarni o'rniga qo'yib ularni o'z vaqtida ado etib borsalar albatta hayotlari go'zal bo'ladi shirin bo'ladi xayrli barakotli bo'ladi chunki bu narsalarni e, hayotni davomida doim bo'lib turganligi uchun er xotinni o'zaro munosabatlariga oilaning tinchlik totuvligiga va undagi barakani bardavomligiga aynan bevosita aloqasi bordir agar shu ishlardan birortasini bir taraf poymol qiladigan bo'lsa albatta orada noxushlik tushadi ko'ngil ko'ngilqoldilik bo'ladi kelishmovchilik chiqadi alloh ko'rsatmasin bu esa hech kimga kerak emas oilaviy baxtga to'g'anoq bo'ladigan narsalar oilani shirinligini achchiqlikka aylantiradigan holatlarga duchor bo'lib qolinadi alloh subhana va taolo barcha bandalarini o'zi buyurgan ushbu oilaviy majburiyatlarni mushtarak haqlarni sharaf bilan ado etib borishni nasib etsin barcha oilalarimizni baxtli saodatli qilsin barcha oiladagi kelin kuyovlar er xotinlarni munosabatlari go'zal bo'lishini shariatimizda ko'rsatilgan haqlarni har birlari sharaf bilan ado eta boraroq baxtli saodatli hayot kechirib borishlarini nasib etsin i alamin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh